yer qolmaganidanmi, joy qolmaganidanmi, mana shu asfalt yo'llarni ham buzib paxta ekmoqchi bo'lyapti shekilli. Bu tuman markazi ahvolini mana shunaqa ahvolda. Bayot tumani qishloq xo'jaligi bo'yicha namuna bo'la oladigan tuman. Paxtani ham, g'allani ham eng zo'r beradigan tuman. Yer qolmaganidanmi, joy qolmaganidanmi, mana shu asfalt yo'llarni ham buzib paxta ekmoqchi bo'lyapti shekilli. Mana shunday yuramiz biz Bayot tumanida. Tumaniga bir ichki ishlardan chiqqan hokim kelgan. Hech kim tanimaydi. Ular vertolyotda yuradimi, tushunmaysan. Yo'llarda ahvolini qara. Yana mana yoritgichlar qo'yib qo'yilgan, yoritgichlar umuman ishlamaydi. Bayram kunlari ishlaydi faqat. Tumanga nomiga hokim keladi. Hokim bormi? Bor. U ham qayerda yo'q, tangasini otsa, ichki ishlardan yo'q bir organ mashinaga o'shanga o'xshagan xodimlar keladi, yuraveradi. Tangani qiladi, ular ham ketadi. Bu yerda xalq aziyat chekib yotaveradi. Mana ahvol.